Qani? Ha? Olinglar. Bemalol aka, o'zlaring. Shunaqami? Mayli, bemalol. Endi aka biz maqsadga o'tsak, Eshitaman, qulog'im sizda. mahallamizda bir onaxon bor. Ha. Anchadan beri mazalari yo'q. Siz eshitdik, ko'p insonlarga yordam bergan ekansiz. Ha, qo'ldan kelgancha. Ko'p insonlar siz tufayli dardlarga davo topgan ekan. Biz ham shu masalada ozgina yordam berib yorsangiz, shu onaxonni Hindistonda davlat kelmoqchi edik. Yaxshi o'ylabsizlar. Odam yaxshilik qilish kerak, to'g'rimi? Ish pul kerak. 40 ming. 40 ming dollar. Qachon qaytarasizlar? Misol uchun, mana bir oyda qaytarib beradigan bo'lsang, menda oyiga 10%. O'zi ko'chaga berganiga 15-20%. Nima deysizlar? Tayyormisizlar? Sizlarga 5% qilib bera olmayman, ko'tarmaydi. To'g'ri tushunarli. Xo'p. Men bunaqa odamlar ko'pini ko'rganman. Bunaqalar kit yesa ham jig'ildon toza bo'lmaydi. Xoliva xola shaharda o'g'li bor deb eshitganman boyvachcha. Tog'. Sen bitta haqiqatni aytaymi? Ayt. U shahardagi boyvachcha o'g'li shu bo'ladi.